Xasta bo'lma qo'shig'i aynan Yulduz Usmonovaga o'sha she'r qanday kelib qolgan? Xasta bo'lma qo'shig'i 2018-yilda Yulduz Usmonovaning Sen va men uchun albomida aytilgan, ilk bor otib aytilgan qo'shiq. Men o'sha yili Yulduz Usmonovaning konsertida redaktorlik vazifasini bajarganman, ham shoira. 6 ta qo'shig'imiz chiqqan. Yulduz Usmonovaning oldiga har qanday ijodkor, u xoh kichik bo'lsin, u xoh katta bo'lsin, she'ri kirishini xohlaydi. Qandaydir yo'li bilan buni ham xuddi shunaqa qilib kirgizishgan. Yulduz Usmonovaning oldida shu repetitsionniy xonamizda juda ham she'rlar ko'p, ularni orasidan olib turib shu Kasal bo'lma Mohinur degan bir she'rga opani ko'zi tushib qolgan. Keyin Lola mamani qaragin, shuni qo'shiq qilamiz, o'qiylik dedik, endi uni o'qib chiqdik. Boshqatdan bir to'g'risini aytsam, men hech qo'shiq bo'ladigan narsa ko'rmadim, chunki kasal bo'lma deb aytmayotdik-ku, g'alati. Yo'q dedim, u indamadi. Men chunki biz endi buyruqni bajaramiz, yozdik, kompyuterga yozdilar. Xuddi shunda eski mamnaqa nimada kelingan, masalan, nima deydi? Eski listda yozilgan narsa edi. Olib uni kompyuterdan terdim, yangi varaqqa qildim. Aytyaptilar, uni anaqasi naqorati yo'q, naqorat chiqmayapti. Keyin opa unga yangicha qo'shimcha so'z qo'shdilar. Xasta bo'lma jonim, ado bo'laman degan naqorat. Kalitli so'z. Naqorat odam yuragiga kirib boradigan. Naqoratli so'zni qo'shdiladi. Uni endi ozgina o'zgartirilib, matniga tegilgan yo'q. Matni o'zgartirilgan yo'q. Kasal bo'lman uniga faqat xasta. Bitta so'z olindi, kasal, xasta. Qolgan hamma joy-joyida qo'shimcha so'zlar qo'shildi unga. She'rda qo'shiqni boyitish uchun. She'r boshqa narsa, qo'shiq kuylanganda umuman boshqa narsa chiqadi. Buni o'zlaring yaxshi bilasizlar. Mashna qilib u opaga kirib bordi u qo'shiq. Uni aytdilar. Konsertda konsert bo'lishdan oldin menga topshiriq berildiki, shuni shoirini top. Qidirdim, hamma joydan oqtardim. Boshqa endi opani oldi yurganki, ish ko'p bilasiz. Baxtiyorjon Usmonov barabanchiligimiz bor edilar, hozir uy bola ishdan ketibdilar. O'sha bola mas'ul endi ko'proq nimalarga, so'zlarga, shoirlarga. Keyin topishga harakat qilib, uni konsertda anaqasida uje konsert bo'ldi, boshqa bo'ldi, men topdim uni. Shoirda Facebookdan poisk berib, Yo'lchi Roziyev qilib topdim. Unda nomeri ham yozilmagan, unda ishtima yo'q-da, men matnda hech narsa yo'q. Topdim, ancha qidirdim. Keyin shunaqa Yo'lchi Roziyevmisiz? Ha. Men Lola Sobirovaman, shunaqa Yulduz Usmonovani oldida redaktorlik qilayotgan ayol shoir ayolman. Biz so'zingizdan foydalandik. Mana shu kasal bo'lma Mohinur degan qo'shig'ingiz, she'ringiz bormi desam, ha dedilar. Biz uni xasta bo'lma qilib, mana shunaqa qilib o'zgartirdik opa bilan. Deb boshida birinchi bo'lib men u bola roziligini olganman. O'zi telefonda aytdi, "Voy opajon, qo'shiq kuylansa bo'ldi" dedi. To'g'risini aytaman, hamma shunaqa dedi boshida. Qo'shiq kuylansa bo'ldi, Yulduz Usmonova qo'shig'ini aytgan bo'lsalar bo'ldi dedi. Mana yana tashavoraman, men 5-6 ta she'r deganda, "Uka, albomimiz to'ldi" dedi. Shu to'ldi, yangi qo'shiqlar bilan to'ldi. Kerak bo'lsa biz sizga murojaat qilamiz. Yigitimizga nomeringizni berib qo'yamiz. Sizga konsert tugab, hamma yo'q, mana bu ishlar nima bo'lganki, o'zlari sizga aloqaga chiqishadi. Qalam haqingizga dedi. Xo'p opa dedi, shu bilan qo'ydim, qo'shiq davom etdi. Ko'rdinglar o'zingizlar, hit darajasiga yetib bordi. Karantin paytida har birimizni ichimizga kirib bordi bu qo'shiq. Kimiki onasi, otasi, sevgilisi, bolasi kasal bo'lsa, mana shu xasta bo'lma qo'shig'idan qandaydir bir malham topdi-da. Endi hozir men 2 yildan keyin keldim Rossiyadan. Kelsam, to'g'risini aytsam, mana kechagi kunga bularni sutka boshqani berman, hayron qoldim. Qamamiz ijodkorimiz. Bitta chiroyli ijod mahsuli chiqsa, biz xursand bo'lishimiz kerak. Buni yana kim? Yana Yulduz Usmonova aytdi. Yana buni hit qilib berdi. Bundan odamzod o'ziga katta udovolsiya olish kerak deb o'ylayman. Buni pulini olib turib olmaganman deb kitob chiqarib berasan degan bu gaplar men bilmadim qay darajada to'g'ri noto'g'ri, lekin jiccha orqaga o'tmishga nazar solaylik. Muhammad Yusuf qancha she'rlari hit bo'lgan? So'ring shu inson biror marta she'rimi, puli yoki bir narsadi bironta shoirimiz chiqdimi? Yo Amir Xudoyberdiyev devonalar biz qo'shig'i chiqqan bilasizlar. O'zbekiston gar o'lsa mana shu opani anaqasida juda ham chiroyli hit qo'shiq bo'lgan. Bunga hech qaysi bir chiqib mana bu avtorskiy pravam yoki bir mani pulim deyilgan yo'q. Yulduz Usmonova siz ishonasizmi pulini bermaganiga? Mana men hayron bo'lib turibman. Hozir birni men kulyapman. Siz ishonasizmi? 15 minglab, 20 ming dollarlab klipga qilgan odam 50 dollar sher turadi, men sizga aytaymi? O'sha yili 50 dollar olganmiz hammamiz. Mana endi 1 yil 2 yildan beri 100 dollarga chiqdik. Mani ham o'sha yili birinchi qo'shiqlarim bo'lgan, o'sha do'stlari va anaqalar birinchi opa olib chiqqan mani ham. Siz ishonasizmi? Mana 100 dollar Yulduz Usmonova 100 dollarga jadnilik qildi degan gapga ishonasizmi? Yo'q, ishonmayman, lekin men u bolani topgandan keyin Baxtiyorjon Usmonov bizda hamma pulli ishlarni hal qiladi. Baxtiyorjonga pul nomerini berganman. Baxtiyorjon,
Yo'lchiroziyev topdim. Shu kasal bo'lmani, xasta bo'lma deb olib, men roziligini oldim. Ozgina so'zlar o'zgartirish kiritdik, qo'shimcha so'z kiritdik. Ko'p o'zgarmagan, qo'shimcha куплетлар киритдик деб, мен унга айтып, номерларини бердим, опа рози қилиб қўй, ҳаммани рози қилинглар дедим. Шуҳрат Ахмедовнинг ҳам қўшиқлари, масалан, Фарғонага биз пул жўнатдик, ўйлангда, Фарғонадан бизга иккита қўшиқчи шеър жўнатишди, шоколад деган билан, зорман дима, зордан зори бўлади деган шеър қўшиқ ўша йили чиққан. 100 доллардан 200 доллар ўша одамга жўнатган, ёнингиздаги Тошкентдаги одамга қандай бермайсиз? У кеган, Мансур акам олдига келган, энди у бизга учрашмаган, мен опани олдан бўшамаган, мен концерт иш кўп, концерт тугагандан кейин, ўша келиб, нима деди? Мен квартирага тўлалмайапманми, бир нарса деб келган экан, ака қўлларига 300 доллар берган, 6 та билет берган концертга. Энди буни билмайман энди буни. Агар ҳар битта санъаткор, ҳар битта нарсани мелочигача ёзиб қўл қўйдирган бўлганда, балки бу ишлар бўлмасди. Пул берилган. 300 доллар. У именно сани қўшиғинга деб берилмаган, лекин қўлига 300 доллар пул берилган, квартирам тўлалмаяпман деган, кўп ижодкор квартирада яшайди, биласиз, ижарада. И 6 та билет қўлига берилган. Унда кечаги интервьюда у одам китобимни чиқариб бераман деган гаплар умуман бўлган гапми? Йўқ, бу ростдан ҳам бўлган экан. Мен марта йўқ эдим, эшитдим. Опани олдига келиб, у бола Юлдусмонова уни ўтган деб айтган экан, анақа қилганлар у. Биз тўғрисини айтсам, биз ҳали манақа топалан-топаланда бўлди, шоирди, пану палончини, шоири, пистончини деб опа етмадик. Бўлди, берилди, розилик олиндими, биз ўзимиз ишимизни қилдикми? Юлдусмонованинг иши нима? Юлдусмонованинг иши қўшиғини маромига келтириб, тамошабинларга ўша ўзидаги кечаётган дардни, ўша қўшиқ ичидаги дардни инсонларга етказиб бера олиш. Мана биз санъаткордан нимани хоҳлаймиз? Биз санъаткорни унақа майда-чуйда ишларга аралаштирмаймиз. Биз майда-чуйда ишларни биз орқада турганлар қиламиз. Биз парданинг орқасидаги инсонларбиз. Биз ҳам худди шунақа бўлиб, биз опага бу даражада анақа қилмадик, розилик олинди, бўлди, шоир топилди, энг асоси шоир топилди, бўлди, ёзилди, қўшиқ чиқди, концерт кетди. 20-yilda shu opa anaqada chiqib aytgan ekanlar, biz u paytda uzoqda edik. И мана шу одамни бугун эрталаб мен энди кўрдим интервьюсини. Момайгина пул олмоқчи эдим деган гапини қайта-қайта кўринг, ўша интервьюсини мен запис ҳам қилиб олдим. Қайси шоир бир нимага беришдан олдим момайгина пул анақа қилади-де? Айтяпти-да, мен шу хаста бўлма қўшиғимни кутдим-кутдим, гонорар. Бу Рўйёлчирӯзиев гонорарни менимча бир 5 миллион, 10 миллион доллар деб ўйлаган бўлсалар, мен тушунтириб қўй. Қўшиқлар 50 доллардан 100 долларгача, шеърлар. Ман-ман деган, мана шу энг чиройли биримиз 200 бўлиши мумкин. Ундан ортиқ 200 долларга мен бир шоир қўшиқ бериб деган ҳам кам эшитаман. Айтиб қўяверман, мен тўғрисини айтаман-да. Мен холис одамман. Мен ҳозир опани ҳам олдида эмасман, Юлчирозиевни ҳам ёнида эмасман. Мен ўша йили ишлаган гувоҳман. Гувоҳ сифатида айтяпман сизга. Мана шунақа катта-катта шоирларимизнинг қўшиқлари хит бўлиб бу даражага келмай, ҳозир мен бу ҳозирги кунда бу санъатдан баҳраманд бўлишди ўрнига, мана энди бўлмасам, мен ҳозир бир нарсага ҳайрон қолдимки, бу қўшиқ буники бўлиб чиқмасачи деб ўйлаб қолдим. Нимага айтайман? Девоналар биз қўшиқ сиздами? Худди шунақа бўлиб, мана устозим Амир Худойбековнинг шеъри бўлган, эски жойдан топиб, у одам отботин тўғрилаб, бу мани шеърим деб чиқарган. Унда ҳам Юлдусмонова айбдор бўлиб қолганлар, чиқиб, "Вой, мана бу бола ёзибди" деганлар. Кейин ўша устозимнинг фарзандлари 92-йилда китобда чиққан. Ҳозир ҳеч ким Девоналармиз 92-йилдаги шеър бўлган бўлса, менимча шу 2 шунақа 2005, 2003 шунақа бўлса керак. Мана шу воқеяга ҳам қарайликда мана. Бунда ҳам Юлдусмонова, бу биринчи воқея эмас, Юлдусмонованы батта ҳам кўп айбдор қилишган. Кейин эгаси чиққандан кейин, кейин опа бориб, ўзлари узр сўраб, у катта шоир бўлган, у шоирда опа олдидан қўшиқларини айтиб юрганлар. Кейин билим билмаганлиги бу одам инсон, масалан, ҳозир мен ҳам билмайман, у шеър кимники бўлиб чиқади. Агар шу карантин пайтида одамларни қалбига малҳам бўлган, мана шу қўшиқни бу одам мана шу қўшиғига шу даражада қилиб, мана уже обташашди, билган бўлсангиз, 1-ноябрдан интернетлардан, телевидениялардан, радиолардан бу қўшиқ олинди. Хаста бўлма. Кимга зиён, кимга фойда? Мана ўйлангда. Ўзига зиён. Инсонлар жуда ҳам кўп Юлдусмонова эшитадиган. Бу Юлдусмонова ҳеч қачон бирони ҳаққини йедиган эмас. Мен айтайман, мен чиқарилмаган қўшиқларимга пулим олганман, биласизми? Чиқарилмаган қўшиғим бор, Аллоҳ насиб қилса чиқади. Мен шу қўшиқларга ҳам опа пулини берган. Мен масалан Юлдусмонова билан ишлаш учун пул учун ишламаганман. Мен ҳамман олдайдим, Аллоҳдан олдайман. Мен пул учун ишламайман опа деганда мени сўкиб, анақа қилиб пулимни олдиртирганлар мажбурлаб. Шунақа қилган одам қандай қилиб битта эркакни пулини кулгиликда энди бу. Мен ўзим бошимдан ўтганини айтадиган бўлсам.
Hozir Yulduz Usmonova bilan aloqadamisiz va Yulduz Usmonova mana shu chiqarilgan 185 millionni to'lash niyatidami yoki operatsiyaga topshiradimi? Bu 185 million nimaga chiqarilganini men o'zim keyin bilsam 135 million avtorskiy prava buzilganligi sababli deb berilgan. Bitta avtorskiy prava buzilmagan. Men yana qayta aytaman. Bitta o'zidan ruxsat olganman shaxsan o'zim telefon qilib. Birinchidan, ikkinchidan bunga qo'shimcha so'z kiritilgan. She'r boyitilgan. So'z bilan boyitilgan. Xasta bo'lma jonim ado bo'laman, tashlab ketma jonim, masalan, o'lib bo'laman, shunaqa narsa bilan bu boyitilgan xolos. Musiqaga to'g'ri. Avtorskiy prava buzilib, buni so'zini olib tashab, uniga boshqa qilinmagan-ku. Qilingan taqdirda ham bunga faqat Yulchi Ro'ziyev so'zi berilyapti-ku. Yulduz Usmonova yoki Yulchi Ro'ziyev deyilgani yo'q-ku. Bunda juda ham ko'p qo'shiqlarda ikkita bilasizlar, ikkita muallif turadi. Hatta unaqa so'z berilmay 100% huquqni unga berilgan. Men o'shanga apellyatsiyaga beriladi albatta, balki berishgan duram. Men bu narsani eshitib aytdim, nimaga apellyatsiyaga bermadilar? Men tirikman-ku. Men guvohman-ku. O'zi so'zini o'zgartirishga o'zi shaxsan menga telefonda aytganda rozilik bergan-ku. U paytda suyunganidan 7-chi osmonda uchib yurgandan, hayajonlanganidan, voy bo'ldi, opa Yulduz Usmonova kuylagan bo'lsalar bo'ldi degan so'z kelgan-ku menga. O'sha keyin undan keyingi yil bir izhori degan she'rlardan ham foydalanilgan ekan-da, uni taqdim qildim. Ha, Mohinur degan naqalardan foydalangan ekanlar, endi u konsertda men bo'lmaganman, u yili aytdim-ku, men endi keldim, yaqinda keldim, karantindan ozgina oldin keldim Rossiyadan. Endi shu bilan O'zbekistonda ijod qilib qolaman degan niyatda, mana faqat hozir ijodga berilyapmiz. Xudo xolasa bu xasta bo'lmani musiqasini Yulduz Usmonova o'zi yozgan. Bunga so'z yozyapmiz. Hali xudo xolasa juda ham chiroyli qo'shiq kirib boradi odamlarning qalbiga. Lekin bir narsa mana shu shoirni xalq kechirarmikan? Menga bir narsa aytingda mana. Nimaga degan savol beringda menga. Karantinda hamma kasal bo'lib, qancha odamlarni yo'qotdik, qancha ijodkorlardan ayrildik, qancha odam onasini, opasini, farzandini yo'qolgan bir paytda shu qo'shiq ularga malham bo'lgan-ku. Shu yulduzni eshitib, xasta bo'lmani eshitib yig'lab yurgan-ku. Balki o'zimiz ham shunday bo'lganmiz-ku. Hozir shuni mayli xalq kechirarmikan? Yulduz Usmonova kechirarmikan? Demak, hozir xasta bo'lma qo'shig'i boshqa talqinda kuylanadi. Albatta, xudo xolasa bu, chunki Yulduz Usmonovani o'zlarini musiqalari bunga albatta so'z yoziladi. Bu shoirdan ko'pi bormi? So'z yoziladi, lekin bu insonda qalbi og'rigani qoldi. Mana shunday bizi kerak bo'lsa chet ellarimiz ulug'laydigan san'atkorimiz biz o'zbeklar qalbini og'ritdik. O'sha e'tirozlaringiz sabab sud noto'g'ri qaror chiqardi deb o'ylaysizmi? Albatta, sudda chaqirilishi kerak bo'lgan odam Ohang Media direktori Nosir aka borlar. Ularni chaqirilmagan menimcha. 28-29 kun men bainsaga tushib qoldim. Mana shu pastina rejim degan nima bilan menga aytilmadi 29 kuni sudda. Sud baribir ne to'ki bir tomonda eshitasiz. Siz ikkinchi tomonda ham eshitishingiz kerak. Ikkinchi tomon umuman eshitilgan. Bizi mana shu Yulduz Usmonova tomonidan hech kim borilmagan. Nimaga aytilmadiki, to'xtanglar, konsertda ishlagan kim bor? Xo'p, men agar uzoqda bo'lsam, uzoqdaman derdim. Lola Sobirova shu yerda chaqiraylik, guvohlik bersin deganda, to'liq o'rganilmagan deb o'ylayman. Endi balki qaysidir bir ma'noda sudyalar ham bir nimaga yondosh chiqargandir, lekin mendagi ma'lumotni sudyalar ham bilishmaydi-ku. Mendagi ma'lumotni shu avtorskiy pravaga, shu ozgina she'rga mazmun kiritilgani, qo'shilgani, avtorskiy prav buzildi deb berilgan deb bu bola. Buzilmagan, qo'shimcha qo'shilgan. Kasal so'zini o'ziga xasta, bitta so'z buzildini agar oladigan bo'lsa, shunda ham o'zi ruxsat bergan. Shoir Yulchi Ro'ziyev. Qanaqadir daliliz bormi aynan ruxsat berganiga yoki faqat og'zaki? Endi telefonda kelishuv bo'lgan. Men o'ylayman, hozir qaysi san'atkordan so'ring, kim qo'l qo'yib yoki bir dalil bilan olib qoladi? Hech kim. Men ham ishlayman san'atkorlar bilan, hammamiz og'zaki ishlaymiz. Bo'ldi, beramiz, pulimizni olamiz, bo'ldi, ketdi. U hit bo'ladimi, u hit bo'lmaydi, masalan, bizga ham ishimiz yo'q. Qandini ursin. U hammadan ko'p qo'shiqqa ko'p sarflagan, vaqt opani xasta bo'lma qo'shig'iga juda ko'p sarflagan. Kerak bo'lsa men birla yotganman opa bilan o'sha uyda yashaganda 2-3 ta tushib olib musiqaga o'tirib olib, ash yerda aytib, qaysi san'atkor mana qilishar balki mu? Lekin uni mehnati ko'zga ko'rinmaydimi? U faqat shoir uyqusirab yozib qo'yganmi yoki bir xo'p mayli balki ayoliga bir kasal bo'lmadi deb yozib anaq qilganmi bo'ldi. Bitta yozildi, bir soatli, yarim soatli, balki 3 soatli she'rdir, bir kunlik she'rdir. A bu yerda necha kunlik mehnat ko'rinmaydimi ko'zga? Qarsa ikki qo'ldan chiqadi-ku. Agar Yulduz Usmonova aytmasdan buni oddiy endi yangi chiqayotgan san'atkor aytgan bo'lganda bu darajada hit bo'lmaganda nima bo'lardi?
Yulduzmonova aytdi. Bu biz faxrlanishimiz kerak shunaqa hit qo'shiqlarimiz borligidan. Buni chet ellarda musofirlarimiz eshitib yurdi. Biz xursand bo'lishimiz kerak. Biz bunaqa san'atkorni yer bilan bitta qilishimiz kerak emas. Arzimagan pul, bu ijodkor uchun pul birinchi o'rinda turmasligi kerak. Chiroyli ijod mahsuli chiqqanda xursand bo'lish kerak. Inson o'zi topib oladi o'sha insonni. Men yo'q bo'lgan taqdirda ham misol biz aybimizdir. Opa, biz topdik mana buni mana deb anaqa qo'shiqlari konsert jarayonida o'zingiz bilasiz, ish ko'p. Opa jonli aytadilar. Jonli aytganiki bizdan ham o'shunaqa mehnat talab qilinadi. Har kuni ertalabdan soat 2 gacha repetitsiya, ozgina dam olib, yana kechpayt 7 da yana konsert. Bu 15 kun bu hazil akam ish emas. Yoshlaringiz ham shunaqa qila olmaydi. Opa bilishadiki, shu opa hamma yoqda daje mana o'ylang-da, ularda qo'lda nechta ishchisi bor. Mana yangi banitsa otishyapti. Agar eshitgan bo'lsangiz, детский клиника, mana shunaqa katta ishlarni qilgan odam shu $50, $100 bermaydi. Men jahlim chiqqan, to'g'risini aytaymi? Kitob prosta manaqa degan ekanlar. Kitobiga, kitobing bormi, chiqqanmi deganlarda, yo'q, hali chiqarganim yo'q. Nechta sheringiz bor? Ha, shuncha 1000 ta yoki 500 ta kitob sherim bor degancha, sizga yordam berib yuborishadi deganlar. Mansurjon, yordam qilvoringlar deganlar. Xo'p deyilgan, Mansur aka yordam qilaman deganlar. Kitobida anaqa 20 millionga kitobni gaplashishgan Mansur aka. 20 million ekan. Bering she'rlaringizni palonchi nashriyotga chiqarib beraman desa, yo'q, men boshqa nashriyotga bordim, 45 million deyapti, men o'shatda chiqaraman degan bu odam. Kimanimcha shu kelishmovchilik shundan kelib chiqqan. Endi 20 million beradim, 2 million beradimi, nima bo'lganda ham o'zini hissasini qo'shgandan keyin buni olib, qo'lidan kelsa qolganini o'zi qo'shib, o'ylaymanki, kitob chiqarish kerak edi. Hech qaysi ijodkorga hali hech qaysi qo'shiqchi kitob chiqarib bermagan, yo eshitganmisiz kitob chiqarib berganini? Mana eshitmaganman shuncha yillardan qilganman. Hali mana ustozlarimiz ham hammasini kitobini o'zi chiqargan. Suddan oldingi siz hozir mana 3 marta sud deyasiz, 3 marta sudda yo'q bo'lmagan, muzokara bo'lgan. Suddan oldin biz chaqirildik, keldik, o'tirdik. Unda shoir o'sha nima Yo'lchi Ro'ziyev advokatlari bilan keldilar. Biz men keldik, Ohang Media'ning direktori o'sha Nosir aka, yonimda Yulduzmonovani advokatlari, rus ayol o'tirdi. Muzokara ketyapti. Bu yoqda Baxtiyorjonlar palata raislari, endi hammamiz o'tiribmiz. Sherni bahosi qo'yilyapti. Necha pul so'raysiz? Xo'p, mana shu hozir, xo'p, sizga o'sha berilgan puldan qoniqmagan bo'lsangiz, qancha pul? Necha pul berilish kerak? Sher eng qimmati dedilar o'sha Nosir aka ham direktorimiz. Eng qimmati 500, undan ortiq sherni eshitganim yo'q. O'sha ham sensatsiya bo'ladi. Agar $500 siz bitta sheringizni sotgan bo'lsangiz, bu ham sensatsiya bo'ladi O'zbekistonda. 100 million berilsin dedilar. 100 million talab qilaman dedi. 100 million talab qilsangiz, bo'lmasam dedi Nosir aka, to'g'ri aytdilar ular. Bo'lsa, avtorskiy prava polni Yulduzmonovga topshirib qo'ying deyildi. Siz agar siz Yulduzmonovani hozir yo'q deydi, ham 100 million beradi, ham YouTube da ketayotgan anaqasini ko'raman, ham meni pravam qolish kerak o'tdi. Degan hali bunaqa narsa chiqqan yo'q dedi. Sudga beramiz, bo'lmasam sudga berilavering dedi. 100 millionni so'rab, avtorskiy yoki umuman siz bu qo'shiqdan boshqa nima qilmaysiz, nima talab, boshqa talab qilmaysiz. Bu qo'shiq, mana she'rim polnisiy topshirasiz Yulduzmonovani, nimasiga mayli, 100 millionga shunga agar dog'vor bo'ladigan bo'lsa deyshodi, bunga ko'nmadi. Bo'pti, bo'lmasam biz 3 kunda javobini aytamiz deyishdi. 3 kundan keyin o'sha sudga oshirib tur, yo'q. Men endi bundan ham ko'proq pul qilaman deydi. Endi bu o'yladiki 100 millionga ham xo'p deyishdi. Ha, demak bundan katta pul olsam bo'ladi deganda, O'zbekistonda bu menimcha birinchi marta bo'layotgan bo'lsa kerak. Birinchi marta bunaqa muzokaraga duch kelgan narsa bo'lsa kerak. Endi nima deyman, shoirga bitta gapim bor. Yo'lchi Ro'ziyev, ana shu sheringiz endi qanaqa opani oldi yopib kelgan bo'lsangiz, mana 1 noyabrdan boshlab hech qaysi saytlarda, televideniyalarda, radiolarda bu hamma yo'q, olib tashaldi. Shu sherni shunday olib, yastig'ingiz tagiga qo'yib yoting endi ukam. Bu xalqqa ham anaqa foydasi tegmaydi, i o'zingizga bo'lishi mumkin. Mana bu narsa endi hech kimga. Men shunaqa deb o'ylayman. Xalqqa foydamiz tegsa, masalan, men xursand bo'laman. Bitta so'zimdan foydalansa, men butun umr bu men uchun baxt bo'ladi. Bu odam uchun baxt bo'lish kerak edi. Shunchalik qo'shig'im yuribdi-yu, bu $100lik gonorarni bu odam juda ham katta gonorar deb o'ylaganmiz. Yana bir marta aytib qo'ya, qo'shiq $100. Undan ortiq emas. Tembole o'sha 2018-yilda $50 bo'lgan. Biz hammamiz $50 olganmiz. Bitta Shuhrat Ahmedov $100 olganlar, ular katta shoir birinchidan. Oxinjon Madaliyevni butun qo'shiqlarini yozgan shoir. Qolgan hammamiz shunaqa narx olganmiz. Endi nima deyman, shu eski daftarlarni orasiga solib olib yotadilar. Biz xudo xolisa, Alloh nasib qilsa, mana yangi albomda Xasta bo'lmam shuni qo'shiq o'rniga opani o'zini Yulduzmonovani musiqasi bilan, yangi bir so'zlar bilan, yangi ijod mahsulini tomoshabinlarga, chanqoq bo'lib turgan tomoshabinlarga xudo xolisa Yulduzmonova hadya qiladigan umiddaman.